Oliy Majlis Senatining 14-chi yalpi majlisi o'z ishini boshladi. Yalpi majlis kun tartibidan 20 ta masala o'rin olgan bo'lib, shulardan 7 tasi qonunlar muhokamasiga bag'ishlangan. Shuningdek, yalpi majlis doirasida hisob palatasi, bosh prokuratura hamda Markaziy bankning 2020-yildagi faoliyati to'g'risidagi hisobotlari tinglandi. Ayniqsa bosh prokuror Nig'matilla Yo'ldoshevning Jizzax viloyati hokimining sobiq o'rinbosari Akrom Rahmonqulov ishi haqidagi hisoboti bugun ijtimoiy tarmoqlarda eng muhokama qilingan mavzu bo'ldi. 172 savdo do'koni, ko'p qavatli uylardagi 14 ta xonadon, 43 ta avtomashina va 37 ta boshqa ko'chmas mulklarning Akrom Rahmonqulovga tegishli ekani va milliardlab davlat mablag'larining talon-toroj qilingani korrupsiyaning chuqur ildiz otganini anglatadi. Yalpi majlis tafsilotlari muhbirimiz lavhasida. Oliy Majlis Senatining 14-chi yalpi majlisida dastlab yuqori palata raisi jamiyatimiz oldida turgan dolzarb masalalar hamda ularning yechimiga e'tibor qaratdi. Tanzila Norboyeva o'z so'zida Senat faoliyati barcha uchun, xususan ommaviy axborot vositalari uchun shaffof va ochiq bo'lishi yo'lida chora-tadbirlar amalga oshirilayotganini e'tirof etdi. Senatni qoshida hozir axborot tizimini mustahkamlash, ya'ni jurnalist blogerlar bilan aloqalarni yanada mustahkamlash bo'yicha alohida hozir tizim shakllantirildi, hozir qayta ko'rib chiqildi, olib borilayotgan ishlar va bu ochiqlik, oshkoralik bundan keyin ham kuchaysa kuchayadi, lekin kamaymaydi. Yalpi majlisda 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturining 2021 yilning 1-choragidagi ijrosi bo'yicha Vazirlar Mahkamasining hisoboti tinglandi. 2021 yilning 1-choragida yalpi ichki mahsulot o'tgan yilning mos davriga nisbatan 103% tashkil etmoqda. Xususan sanoat tarmoqlarida 103.8, xizmatlar bo'yicha 102.8 va qishloq xo'jaligida 103.1% ga ortdi. Xususan ta'lim, moliya, aloqa va axborotlashtirish sohalarida ko'rsatilgan xizmatlarda yuqori o'sish ko'rsatkichlari qayd etildi. Senatorlar davlat dasturining o'tgan davrdagi ijrosi jarayonida yoshlarning bandligini ta'minlash, ularni ijtimoiy himoya qilish borasidagi ishlar bilan ham qiziqdilar. Shuningdek, pandemiya davrida aholi salomatligiga bo'lgan e'tibor, sog'liqni saqlash tizimida raqamlashtirish, koronavirusga qarshi emlash jarayonining borishi ham yuqori palata vakillarini befarq qoldirmadi. Dastur muhokamasida aynan mamlakat yoshlari hayotidagi qator muammolar ham o'rtaga tashlandi. Senat a'zolari respublika bosh prokurorining prokuratura organlarining 2020 yildagi faoliyati to'g'risidagi hisobotini ham eshitishdi. Unda mazkur sohaning qonunlar ijrosi yuzasidan nazorat, qonunchilik tashabbusi hamda jinoyatchilikni oldini olish borasida amalga oshirgan ishlari sarhisob qilindi. Jinoyat haqidagi ariza va xabarlarni qabul qilish va hal etish ustidan nazoratni yanada kuchaytirdik. Hisobdan yashirilgan 2437 jinoyatlar aniqlanib, barchasi markazlashtirilgan hisobotlarga qo'yildi. Hamda jinoyatlarni qasddan yashirgan mas'ul xodimlarning 22 nafari jinoiy javobgarlikka ham tortildi. Misol uchun, Chilonzor tumanida ichki ishlar xodimlari 4 nafar, Shahontovur tumanida esa 18 nafar fuqarolarning bosqinchilik, bezorilik va o'g'irlik haqidagi murojaatlari bo'yicha hujjatlarini soxtalashtirib, jinoyatlarni qasddan yashirgan. Senatning yalpi majlisida korrupsiyaga qarshi kurashish borasida qilinayotgan ishlar xususida ham hisobot berildi. Xususan Jizzax viloyati hokimining sobiq o'rinbosari Akrom Rahmonqulovning korrupsiyaviy harakatlari xususida so'z bordi. Jumladan Akrom Rahmonqulovga tegishli korxonalardan 12 milliard so'm, 172 ta do'kon, ko'p qavatli uylardagi 14 ta xonadon, 43 ta avtomashina va boshqa ko'chmas mulklar zararni undirish uchun xatlangan. Hozirgacha tergovda aniqlangan holatlarga ko'ra Akrom Rahmonqulov 2018-2020 yillarda jami 494 milliard so'mlik 82 ta obyektlar qurilish ta'mirlash ishlarini o'zining rahnamoligidagi 9 ta pudrat tashkilotlariga topshirib, qurilish ishlari hajmini sun'iy ravishda oshirilgan narxlarda rasmiylashtirish, qo'shib yozish orqali qariyb 20 milliard so'mlik byudjet mablag'larini talon-taroj qilgan. Qo'shimcha qilinishicha, hozirda Rahmonqulov va uning 10 nafar jinoiy sheriklari qamoqqa olingan, tergov harakatlari olib borilmoqda.
Senatorlar tomonidan prokuratura organlarining amalga oshirgan ijobiy ishlari bilan bir qatorda faoliyatining ayrim yo'nalishlarida nazoratni yanada kuchaytirish lozimligi ta'kidlandi. Jinoyatchilik bo'yicha kurash masalalari juda katta tahlil bilan bosh prokurorimiz aytib o'tdi, lekin shunga qaramasdan turib bir qator kamchiliklar ham bor. Birinchi navbatda mana 2020-yilda boshqa yillarga nisbatan mana onalar bolalar o'limi keskin oshib ketdi. Bolalar o'limi 400dan ortiq, onalar o'limi 10dan ortiq ko'paydi. Ya'ni shu reproduktiv salomatlik to'g'risidagi qilayotgan ishlarimiz yetarli darajada emasligi bilindi. Buni albatta biz qarorimizni ko'rsatib o'tdik. Qolaversa, jinoyat sodir etilishi ham 40-38%ga ko'paygan o'tgan yilga nisbatan. Ayniqsa voyaga yetmagan yoshlar, mana 1100dan ortiq voyaga yetmagan farzandlarimiz, fuqarolarimiz jinoyat ishiga qo'l urganligi. Buning ichida albatta o'ta og'ir jinoyatchilik 40%ga oshganligi, o'g'rilik, tovlamachilik, bu ko'rsatkichlar albatta bosh prokuraturani bu yilgi qiladigan ishlarga aniq vazifalar berildi. Shundan so'ng yig'ilishda Respublika Hisob palatasi va Markaziy bankining o'tgan yildagi faoliyati ifodalangan hisobotlar eshitilib, qizg'in muhokama etildi. Markaziy bank rahbari o'z ma'ruzasida bugungi kundagi inflyatsiya ko'rsatkichlari va buning sabablariga alohida to'xtalib o'tdi. Ayni paytda pandemiya sharoitida aholi tomonidan asosiy oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan yuqori talabning saqlanib qolganligi, jahon bozorlarida hamda oziq-ovqat tovarlari narxlarining sezilarli darajada o'sganligi 2020-yilda ichki bozorlarda ushbu tovarlar inflyatsiyasini yuqori sur'atlarda shakllanishiga sabab bo'ldi. Ushbu vaziyat bugungi kunda ham saqlanib qolmoqda. Shu sababli narxlar barqarorligini ta'minlash, narx balonining o'sishini 10%dan oshirmaslik hamda pul kredit siyosati instrumentlarini ham ushbu maqsadlarga yo'naltirish 2021-yilning Shundan so'ng senatorlar O'zbekiston Respublikasida chet el fuqarolarining va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning huquqiy holati to'g'risidagi litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilish tartib-taomillari to'g'risidagi hamda noshirlik faoliyati to'g'risidagi qonunlarni muhokama qilishdi.